Assalomu alaykum azizlar, bizlar hozir Urganch tumani Oxunboboyev qishlog'i Beruniy mahallasiga tashrif buyurdik. Bu yerda yashovchi O'g'iljon onamizni tavallud ayyomi bilan qutlaymiz. Bu yerda nevaralar Adhambek, Jamshidbek, Asadbek, Nodirbek, Hasanboy, Husanboy, Ismoiljon nomidan surpriz biz bilan kuzating. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Mana shu fayzli xonadonga yig'ilgan qadri baland qadrdon mehmonlar, aziz onajonlar. Assalomu alaykum Oxunjon onajonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin onajonim. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin onajon. Ilohim shu farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring onajonim. Shu surpriz jamoasi vakillari bugun sizni xursand qilish uchun keldik onajon. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan, bizni o'tiring onajonim, o'tiring. Bizni borlig'imiz deydigan, boringizga shukrlar aytadigan, sizni quvonchingizni istagan, sizni juda ham yaxshi ko'radigan nevaralaringiz nomidan qutlash uchun keldik. Qanday bo'lsa? Adhambek, Jamshidbek, Asadbek, Nodirbek, Hasanboy, Husanboy, Ismoiljon nevaralaringiz nomidan va barcha yuragingizga yaqin insonlar nomidan qutlash uchun keldik. Onajonim, eng avvalo sizni borligingizga shukrlar aytamiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin onajonim. Shu farzandlaringizni rohatini ko'rib yurgaysiz. Shu paytgacha o'zingiz yemadingiz, yedirdingiz bizga. O'zingiz kiymadingiz, kiydirdingiz bizga onajon. Shu endi buyog'iga mehnatlaringizni rohatini ko'rib yashang onajonim. Qarsaklar bo'lsin onajonimiz uchun. Yuragingizga yaqin insonlar nomidan siz uchun bir 4 qator she'r o'qib beraman, ruxsat bersangiz onajonim. Nur ziyoga to'lgan koshonam, baxt iqbolga yordir peshonam, mehribonim, munis parvonam, baxtimga siz ko'p yashang onam, hech kimsadan qilmasmangina, siz bor ko'ksi tog'dir kamina, har so'zingiz hikmat xazina, baxtimga siz ko'p yashang onam, nuriga belab qalbim ko'rini, yuvib har dam yuzim sho'rini, bezab har choq uyim to'rini, baxtimga siz ko'p yashang onam, yuzga kirib hassasiz yuring, farishtadek yonimda turing, farzandlarim to'ylarin ko'ring, baxtimizga ko'p yashang onam. Onajoningiz uchun qanday qilsin? Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Shu farzandlaringizni baxtini, nevaralaringizni baxtini hamisha sog' salomat bo'lib yashag'aysiz ilohim. Shu paytgacha aytgan mehnatlaringizni rohatini ko'rgaysiz onajonim. Baxtini
Şu makul, şu. Canım benim. Tebrikler. Şimdi olan günümüzden 68'ini doldurmak 69'a kadar gittiniz. Kudayım şu yaşlardan 100'ünü, 200'ünü görüdürük. Bizlerle baktığımızda sağ verin. Sizin sağ vergeniniz bizden devletimiz. Ekem siz sağ olun, ükemle sağ olsun. Apa sizi dün yakşı göremem. Ömrünüz uzak olsun. Bizlerle baktığımızda her şey sağ verin. Koyada ömrünüz baş bokunu yesin var. Apa, siz doğan günleriniz bilen tebrikleyen. Layık min yaşlara girdirgeysiz. Bizlerle baktığımızda sağ olun. Vallalarımızı ekemi baktığına sağ olun. Ekemle denk kalıp bir yaşa. Şu ballarımız toyundan baş bok burgaysız Kudayım. Sizni yaxşı görəmən apa. Apam bugün en yaxşı gününde oturan ekranımız. Evvelanlar apamı hürmet edip yerleriniz için sizlere rahmet. Apama 40 yaşlarını dileyim. Kudadan sanı yok yaşını dileyim. Hakkınızdan sağ olsun. Canım sizden doğurgan gününüz bilen tebriklemen. Ağam bilen den yaşap den karı birgeysiz Kudayım. Vaktımızda sağ olun bulgaysiz. 70'den aşır 80 bilen senkler. 90 bilen tokunaşır 100 bilen yüzleşip oturun. Bir canım sizni Allah için yaxşı göremen. Ayağına uzak olmadığını, hem maaşını, hem de yetkiyanı peşir gösterme başlığında otursun. Güzel yetiştirgenizde hem mahkuf yazılı olsun. En yaman günler cümle olsun. Tüm yaşlandırmayın, yüzden olsun. Baktığımda sağ olsun. Uzaklar, güneşi gün, doğulgan gününüzde afasını yerler, kızlar, giyevler, artıklar, çarlıklar. Hemen gelişim tebrikle oturtmanız var. Uzak, yaş, kim devlet bileyim. Baktımsa sağ güzel. İyi, afamızı onunla afamızsız. Afamızı yaxşı göremiz. Şu sizin, ne o desem, hemen nersede yaxşı göremem. Baktımsa sağ güzel. Karsekla bulsun. Oğuzcan apa, bugünkü doğulan gününüz bilen sizi Türk halkından tebriklerim. Ailemizden Ondan ki size 69'a giripsiz, 79, 89, 100 sonra, 90, 120 yaşlarında. Kur'an'ı vergen yaşını sağlıkta, selametlikte şimdi görüp vergeysiz. Hem bu akşam destekhanımız açık olup, gülle kuğanız oynayıp girip oturgaysız hem muhakkak selamet olun. Canım, şu doğulan gününüz bilen tebrikliyim. Kudayım sağama yürgeysiz, 100 yaşlara 100'den aşı birgeyiz Kudayım vaktımıza. Sizi görsek yapamı görgendik olamız. Kudayım apam yaşından ama yaşamayız Kudayım. Ana tebrikliyim, kötü şahitlerimizden vaktımıza muhakkak olun. Yaxşı göremiz sizi. Karsekla bulsun. Ben ne demeyse, ben yaptım. Hayır. En yaşlı tusaydın. Eğer var, şu adana sağlıklar dilerim. İdayım, sağlıklarda hem işe destekler olsun. Dilerim şu etkene uzak olur dilerim. Bazı 2 yaşında olsa, şu yaşlıyım, 3 yaşında köpeytiremez. Allah'ın verdiği yaşında yaşam.
şu bolalarımızı baktıran, doyum bir sağ kalamet oturunlar. Size uzak ömür dileyim. İlahim şu sağ salamet oturdan bizlerine baksın, bolalarımız baktı. İşi giyatına yengi beyremi yakınlaştığı, şu beyramdan meselerini her birine tebrik ederim. Sizlerle işlerinize Ahmet, İlahim sağ salamet şu hemen vaktini koştan varıp giriverinden yengi beyremler bilenmeyi inemler. Tabii ki, ben de olan gününüz bilen köp yaşlara gelin, bize vaktimize sağ olun. Yaxşı göremiz sizinle. İlahım umriz uzak olsa anacanım, 2 oğlum 3 kızga giryon bo'lgan parvonam, oq yuvib oq taragan mehribonim yeganam, g'am chekma hech bolam deb g'amim yutgan g'amxonam, bugun tutib borimni ko'nglingizni qilay shod, siz qilgan bir duoga arzimaydi bu hayot. Onajonim, Bağrizge şükür. Şu farzandlaringizni arzog'ida, hurmatida bo'lin hamisha. Şu Allah Taolodan nimani istagan bo'lsangiz, barchasini o'zi yetkazsin. Onajon, endi o'zingizdan ham bir yaxshi gaplar eshitib, bir duo qilib bersangiz şu farzandlaringiz. Onajonim, o'tirib gaplasin. Turuzman, o'tiring. Rahmat, meni seylab kelganlaringiz uchun ming rahmat. Xudoyim hamisha shunday to'ylarga xizmat etib yurish nasib etavergay, o'ynab kelinglar. Bayramda namazga oynab kelib o'tirgaysizlar Xudoyim. Shu bolalarim, singillerim, ukam, aqtiqlarim, cho'riqlarim, hammasi men baxtima Xudoyim sog' yurgaylar Xudoyim. Yurtimiz tinch bo'lg'ay Xudoyim, umrlaringiz uzoq bo'lg'ay. Rizqlarimiz baland bo'lg'ay Xudoyim. Shu qarilarimizga iymon bergay, yoshlarimizga umr bergay. Xudoyim sog'lik, salomatlikda shunday yaxshi kunlarda ko'rishaverganmiz. Giyevlarni ming rahmat. Meni hamisha siylaydilar. Ming rahmat. Ularning umrlari uzoq bo'lg'ay Xudoyim. Sog'lom yurgaylar. Ularning gelinlari oqtiq so'zlaylar Xudoyim. Hammangizdan minnatdorman. Rahmat hammangizga. Sog'lom yurgaysizlar. Anacanım, deydiler ötkinci dünyası biriken, ötkinci dünyada çekmeyin gam alam, yakınlar baktiga sağ bo'ling hardam. Allah umringizni ziyoda qilsin. Ilohim umringiz uzoq, barakali bo'lsin. Hamisha shunday yaqinlaringizni, yuragingizga yaqin insonlar baxtini hamisha sog' salomat bo'linglar. Endi marhamat, onajonimizni xursand etib o'yinlarga taklif etamiz endi barchalaringizni.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Taningiz salomatlikni, xonadoningiz barakani tark etmasin. Hamisha shu farzandlaringiz ardoqida bo'lin. Hayot go'zal, hayot chiroyli. Faqat uni anglamoq kerak. Umr o'zi juda ozgina, bir chiroyli yashamoq kerak. Sizlar bilan Shovot tumani Bo'yrachi mahallasi Maqsud media studiyasi shov-shuv surpriz jamoasi vakillari bo'ldi. Biz bilan baxtli kunlaringizni tarixga muhrlang. Sog' va salomat bo'linglar. Представляет. Taşların acısı paramla, alma yeter bizim salamla.
farzandlaringiz ardog'inda hurmatida bo'ling onajon. Bugun dilda bor mehrim bilan men orzuni sochin siladim. Bu dunyoda qancha baxt bo'lsa, hammasini sizga tiladim onajonim. Qarsak bo'lsa onajonimiz uchun.